Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima yo'lda to'xtatyapsizlar? Nima yo'lda to'xtatay? Qayerda? Uyda to'xtataylik. Yo, dislokatsiya bormi yo bitta bitta? Yo'q. Nimaga? Atmen bo'lgan. Hozir ko'chama-ko'cha yuribsizmi? Menga xodimlar ko'chama-ko'cha yurib turib, qishloqni oldida mashina bilan chiqqanda yuribdi. Qaysi nomeringiz ko'rib qo'y, o'tkir bor. 385. Yezib tushgan akajon. Araliq ko'chalarga kirib, hamma joyni tekshirib. KD 0323 ekan. Nomeri. Dokument tekshirib, tanishtirdim o'zini O'tkir aka. Ha? Ha, ko'chada. Like bosib qo'yasizlar, YouTube'ga chiqasizlar. Shunday. Qandaydir quloq aytadi-da, qishloqqa araladi deydi, bilmayman. Ha, shu bizlar qishloqqa nima olib qo'ygan. O'zi yezib qo'ygan aka. Kim yezib qildi? Ana shu quloq kim edi? Qishloqdan bo'lgan. Shu quloq bularda borda, qishloqda. Shu ana shu quloq topilmayapti-da, butilka tiqamiz deyapmiz, topilmayapmiz. O'tkir aka yaxshi bo'lsa, yaxshi. Ana shu quloqni aytsangiz $1000 beraydim-da. Asta aytib siz ham kerakmi?